Assalomu alaykum aziz talabalar. Men Rizayev Anvar Jumanazarovich. Jizzax Politexnika Instituti Transport Fakultetining ijtimoiy fanlar kafedrasi o'qituvchisi, O'zbekistonni rivojlantirish strategiyasi fuqarolik jamiyati fondidan video dars mashg'ulotini olib borishga harakat qilaman. Demak, mavzuyimizni nomlanishi e'tibor berasiz. Saylov huquqi erkinligi fuqarolik jamiyatining sharti. Mavzuyimiz quyidagi rejalar savollarga asoslangan. Erkin saylovlar fuqarolik jamiyatining asosiy belgisi. İkincisi, xalqaro saylov standartlari va O'zbekiston qonunchiligi. Uchinchisi, O'zbekiston saylov qonunchiligining rivojlanishi. To'rtinchisi, erkin saylovlarni o'tkazishda ommaviy axborot vositalarining o'rni va roli. E'tibor berasiz, talabalar, O'zbekiston Respublikasi saylov munosabatlarini tartibga solish O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasining talablariga muvofiq amalga oshiriladi. Fuqarolarning saylovlarda va boshqa siyosiy jarayonlarda faol ishtirok etishi fuqarolik jamiyatining muhim mezonlaridan biridir. Saylovlar bu mamlakatimizda amalda bo'lgan huquqiy me'yorlarning nechog'lik demokratik ruhda ekanligini namoyon etadigan demokratik huquqiy davlatning uzviy belgisi, xalqning o'z xohish irodasini erkin ifoda etishining fuqarolarning davlat va jamiyat boshqaruvidagi ishtirokining asosiy shakli bo'lib, o'ta muhim va hal qiluvchi ahamiyatga ega masalasidir. Demokratik saylovlar orqali demokratik mezonlar amaliyotga tatbiq etiladi. Xalqning ishonchli vakili hokimiyat tepasiga keladi, barcha fuqarolarning huquq va erkinliklari kafolatlanadi, orzu umidlari ro'yobga chiqadi. Saylov xalq hokimiyatchiligining timsoli bo'lib, eng avvalo o'zida jamiyat a'zolarining qolaversa, saylovchi fuqaro manfaatini foyda etadi. Kuchli davlatdan kuchli fuqarolik jamiyat sari amalga oshirilayotgan islohotlarda saylovlarning o'rni beqiyosdir. O'zbekiston mustaqil taraqqiyot yo'lining hozirgi bosqichida davlat hokimiyatining vakillik organlari erkin, qonuniy va adolatli saylovlar asosida shakllantirilishi demokratik jarayonlar va yangilanishlarning ijtimoiy hayotda oliy qadriyat sifatida ifoda etilayotganligining yorqin namunasidir. Taqdimotimizda ham e'tibor berasiz, O'zbekiston Respublikasi saylov tizimining huquqiy asoslari quyidagicha tafsirlangan. Demak, O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi saylovlar tegishli organlarning konstitutsiyaviy vakolat muddati tugaydigan yilda dekabr oyi 3-10 kunligining 1 yakshanbasida o'tkaziladi. Demak, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisiga saylovlar O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisiga saylovlar to'g'risidagi qonunga muvofiq O'zbekiston Respublikasi prezidentiga oid saylovlar O'zbekiston Respublikasi prezident saylovi to'g'risidagi qonunga muvofiq xalq deputatlari viloyat, tuman va shahar kengashlariga saylovlar O'zbekiston Respublikasi xalq deputatlari viloyat, tuman, shahar va kengash saylovi to'g'risidagi qonunga muvofiq amalga oshiriladi. Bu narsa slayd taqdimotimizda ham aks etgan. Erkin saylovlarni o'tkazish jarayonida qonuniylik, tenglik kabi bir qator umumiy huquqiy tamoyillarga og'ishmasdan amal qilinishi ularni muvaffaqiyatli amalga oshirishga va fuqarolik jamiyatini shakllantirishga xizmat qiladi. Mamlakatimiz birinchi prezidenti Islom Karimov e'tirofchi demokratiya va saylov tushunchalari doimo yonma-yon turadi. Ular o'zaro birlashib ketgan. Saylov demokratiya degan. Demokratiya bu saylov degan. Darhaqiqat saylovsiz demokratiyani demokratiyasiz saylov tasavvur qilish qiyin. Bu demokratiya saylov asosida erkin fikr mushtarakligida siyosiy pluralizm mavjudligida namoyon bo'ladi. O'zbekiston xalqi demokratik taraqqiyoti huquqiy davlat qurish orqali fuqarolik jamiyatini barpo qilishni ko'zlaydi. Bu xususda mamlakatimiz birinchi prezidenti shunday degan edilar: "Biz uchun fuqarolik jamiyati ijtimoiy makon. Bu makonda qonun ustuvor bo'lib, u insonning o'z-o'zini kamol toptirishga monelik qilmaydi, aksincha yordam beradi. Shaxs manfaatlari, uning huquq va erkinliklari to'la darajada ro'yobga chiqishga ko'maklashadi. Ayni vaqtda boshqa odamlarning huquq va erkinliklarini kamsitilishiga yo'l qo'yilmaydi. Ya'ni erkinlik va qonunga bo'ysunish bir vaqtda o'zida amal qiladi. Buning uchun eng avvalo kishilarning siyosiy faolligini yuksak darajaga ko'tarishga alohida e'tibor qaratish talab etiladi. Fuqarolarning siyosiy ijtimoiy jihatdan yetukligi uning davlat hayotida faol ishtirok etishi bilan belgilanishi shubhasiz.
O'zbekiston Respublikasida huquqiy davlatni barpo etish va fuqarolik jamiyati asosini shakllantirishga qaratilgan qator islohotlar o'tkazib kelinmoqda. Bu islohotlar davlat va jamiyat hayotining barcha jabhalarini qamrab oldi. Xususan, davlat qurilishi va boshqaruvi, xalq hokimiyatchiligini ta'minlash, davlat hokimiyati organlari faoliyatining demokratik prinsiplarini mustahkamlash sohasida muayyan yutuqlarni qo'lga kiritdik. Biroq hali oldimizda konstitutsiyaviy tuzumni yanada mustahkamlash, fuqarolar tinchligi, milliy totuvlikni ta'minlash, demokratiya va ijtimoiy adolatni o'rnatish kabi shuningdek mafkuralar va fikrlar xilma-xilligiga asoslangan siyosiy institutlarni yanada rivojlantirish orqali insonparvar demokratik huquqni davlatni barpo etishga ulkan vazifalar turibdi. Har qanday davlatning demokratik davlat deb e'lon qilish o'zi kifoya emas. Muhimi uning tashkil etilishi va faoliyatini tegishli huquqiy institutlar, huquqiy kafolatlar bilan ta'minlashdan iboratdir. Bunday konstitutsiyaviy huquqiy institut negizini albatta saylov huquqi instituti tashkil etadi. Saylovlar bevosita jamiyatning siyosiy tizimini aks ettiradi va o'z tomonidan unga barcha ta'sirlarni o'tkazadi. Ularning tashkil etilishi va ovoz berishni yakunlarini aniqlash tartibiga tegishli barcha siyosiy partiyalar bilan yaqindan bog'liqdir. E'tibor berasiz, saylov tizimining huquqiy asoslarini yaratilishi va rivojlanishi va saylov amaliyotining asosiy bosqichlari slayd taqdimotimizda ham o'z aslini topdi. Rejamizning ikkinchi savoli bo'yicha fikrimiz davom ettirar ekanmiz, mamlakatimiz hozirgi zamon saylov huquqi xalq hokimiyatini yaqqol namoyon qiladigan muhim konstitutsiyaviy institutidir. O'zbekiston saylov qonunchiligi, erkin demokratik saylovlar o'tkazish bo'yicha xalqaro saylov andozalari majmuini tashkil etuvchi xalqaro huquqning umumiy e'tirof etilgan prinsiplari va normalariga to'la mos keladi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi muqaddimasida ta'kidlanganidek, yurtimizda xalqaro huquqning umumiy e'tirof etilgan qoidalar ustunligi tan olinadi. Ma'lumki, 20-asrning ikkinchi yarmidan boshlab fuqaroning saylov huquqlari va erkinliklari mavzusi nufuzli xalqaro tashkilotlar jiddiy shug'ullanadigan masalaga aylandi. Hozirgi paytda insonning saylov huquqlari va erkinliklarini ta'minlash, erkin, adolatli saylovlarni tashkil etish va o'tkazish sohasiga doir 20dan ziyod xalqaro normativ huquqiy hujjatlar mavjud. Saylov huquqi sohasiga taalluqli prinsiplar va andozalar Birlashgan Millatlar Tashkilotining bir qancha xalqaro universal hujjatlarida, xususan Inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasi uning 21 moddasi, fuqarolik va siyosiy huquqlar to'g'risidagi xalqaro paktning 25 moddasi, irqiy kamsitishning barcha shakllarini tugatish to'g'risida xalqaro konvensiyaning 5 moddasi, irqiy kamsitishning barcha shaklini tugatish to'g'risidagi Birlashgan Millatlar Tashkiloti deklaratsiyasining 6 moddasida mustahkamlab qo'yilgan. Davlat hokimiyat vakillik organlariga saylov masalalarining o'zida 145 davlat parlamentlarini birlashtirgan va shu jumladan O'zbekiston Respublikasi ham a'zo hisoblanadigan parlamentlararo ittifoq aynasi katta e'tibor qaratadi. 1994-yili parlamentlararo ittifoq kengashi erkin va adolatli saylov prinsiplari to'g'risidagi deklaratsiya qabul qildi. Ushbu deklaratsiya barcha mamlakatlar hukumatlari va parlamentlarini mazkur hujjatda belgilangan saylov huquqiy sohasiga xalqaro prinsiplar va normalarga amal qilishni da'vat etadi. Saylov tizimi ana shunday O'zbekiston saylov qonunchiligiga to'g'ridan to'g'ri saylov huquqi prinsipi ham o'zida aksini topdi. Fuqarolar saylovda nomzod uchun bevosita va ya'ni to'g'ridan to'g'ri ovoz beradilar. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisiga saylov to'g'risidagi qonun 4 moddasida belgilangandek Qonunchilik palatasi deputatlari fuqarolar tomonidan bevosita saylanadi. O'zbekiston qonunchiligidagi yashirin ovoz berish prinsipi saylovchilarning xohish irodasini qanday tarzda bo'lmasin nazorat qilishni istisno etish, erkin saylov uchun teng shart-sharoit ta'minlash kabi maqsadlarni ko'zda tutadi. Saylovlar yashirin ovoz berish protsedurasidan foydalangan holda o'tkaziladi. Respublikamiz fikrimiz davom etar ekanmiz, 3-chi rejamiz bo'yicha fikrimiz davom etamiz. Respublikamizning mustaqilligini qo'lga kiritish munosabati bilan saylov huquqini rivojlantirishning yangi davri boshlandi. Saylov huquqi qonunchiligi hozirgi kunda takomillashib,
o'zining mukammal bo'lish uchun yetakchi demokratik davlatlarning mamlakatlari tajribasidan ijobiy jihatlari olinmoqda. Har qanday qonun uchun eng asosiy narsa bu amaliyotga tatbiq etish mexanizmidir. Shuning uchun ham qabul qilinayotgan qonunlarning mazmuni bilan birga amalga kiritish mexanizmlarini ham mukammal darajada takomillashtirishimiz lozim. Bunda milliy davlatchiligimiz, tarixiy xususiyatlari va saylovlar o'tkazishda ilgari to'plangan ijobiy tajribaga suyanish, yo'l qo'yilgan nuqsonlarni takrorlamaslik, ilg'or jahon tajribasi hamda demokratik tamoyillar ustuvorligiga erishish g'oyat mas'uliyatli vazifadir. Eng asosiysi, konstitutsiyada saylov tizimi prinsiplariga bag'ishlangan maxsus bobning mavjudligi O'zbekistonning saylov qonunchiligini shakllantirishda muhim qadam bo'ldi. E'tibor berasiz, davlat boshqaruvini demokratlashtirish va yangilash hamda erkinlashtirish sharoitida prezident vakolat muddatini o'zgartirish va uning ayrim vakolatlarini senat va bosh vazirga o'tkazilishi, ikki palatali parlament barpo etilishi o'z-o'zidan saylov to'g'risidagi qonunlarning o'zgarishiga olib keldi. Shu bois 2003 yilning 29 avgustida O'zbekiston Respublikasi Majlisiga saylovlar hamda xalq deputatlari viloyat, tuman va shahar kengashlari saylov to'g'risidagi qonunlar yangi tahrirda qabul qilindi. Mana sizga slayd taqdimotimizda ham saylovlar o'tkaziladigan hududga bog'liq holda quyidagilar tasvir: umumiy, umummilliy saylovlar, mintaqaviy saylovlar va saylov tizimining turlari. Har bir fuqaro saylovchi bir ovozga ega. Deputatlar fuqarolar tomonidan bevosita saylanadi. Saylovda erkin va yashil ovoz beriladi. Saylovchilarning xohish irodasi nazoratimizga yo'l qo'yilmaydi. Saylovda kuzatuvchi qatnash huquqiga egadirlar. Shuning bilan bizda saylov munosabatlari O'zbekistonda saylov huquqi erkinligini kafolatlanishi kabi mavzu bo'yicha bildirmoqchi bo'lgan fikrlar shular jumlasidan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.